Hello, dear students. Today at the lesson, we are going to talk about plural nouns and how to end s in English, or how to make their nouns in plural forms and irregular nouns, and when the nouns end in our es in plural form. And we will also learn about types of nouns. Assalamu alaikum aziz talabalar. Ushbu mashg'ulotimizda biz siz bilan otlarning ko'plik shakli qanday yasalishi, noto'g'ri otlar, qachon otlarimiz f bilan tugatsa nima bo'ladi, yoki bo'lmasa qaysi holatlarda es yoki s holatlari es shaklida yoki s shaklida qo'shilishi mumkin ko'pligini yasash uchun shular haqida o'rganib, otlarning turlarini ham ko'rib chiqamiz. Xuddi o'zbek tili kabi ingliz tilida ham otlarimiz birlik va ko'plik shakllariga ega. Ya'ni turdosh otlar, atoqli otlar bor. Regular nouns deyiladi. Bu turdosh otlarimiz asosan oddiy otlar. Ular birligidagi holatida ko'pligini bermoqchi bo'lsak, birligidagi holatidan ko'pligini yasash uchun s qo'shimchasini to'ppadan to'g'ri qo'shamiz. Ya'ni agar a car bo'lsa, a artikl bitta degan ma'noni beradi. Unli harfdan oldin qo'yiladi. Agar unli harf bilan boshlansa otimiz n shaklida ishlatiladi. Agar undosh harf bilan boshlansa otimiz e shaklida ishlatiladi. Car undosh bilan boshlaganligi uchun a car ili one car. Ko'pligida ham ikki raqamini qo'yamiz va s ham berishimiz kerak. O'zbek tilidan shunisi bilan farq qiladi. Masalan, bizda bitta mashina, ikkita uzi ko'pligini ko'rsatyapti. Mashinalar degan qo'shimchani ishlatmaymiz larni. Lekin ingliz tilida biz qo'yishga majburmiz. Shu tomoniga e'tibor berishimiz kerak. One car, two cars. One dog, two dogs. One book, two books. One house, two houses. One apple, two apples. Yana shu holatda shu yerda birdan aytib ketishga majburman. Siz e'tibor berishingiz kerak. Agar ot jarangli undosh bilan tugagan bo'lsa, ko'pligini qo'shayotgan paytda s harfimiz z ga aylanishi mumkin. Jarangsiz undosh bo'lsa, o'sha jarangsiz undoshning ta'siri ostida s harfimiz s tarzida talaffuz qilinishi mumkin. Agar s yoki z bilan tugagan bo'lsa, masalan house bo'lsa, bo'g'inimiz ikkilanadi. Houses. Shu narsaga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Agar otlarimiz s, ch, sh, x yoki z harflari bilan tugagan bo'lsa, bunday holatlarda hozirgina aytganimizdek bir bo'g'in oshadi. Masalan, one bus, two buses. One match, two matches. One dish, two dishes. One box, two boxes. One quiz, two quizzes. Biz bu narsalarga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Agar unli harfimiz, ya'ni agar otimiz y harfi bilan tugagan bo'lsa, ko'pligida o'sha y harfidan oldin unli turgan yoki undosh turganligiga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Agar unli harfdan keyin y turgan bo'lsa, s ko'plik shaklini biz to'ppadan to'g'ri qo'yamiz. Masalan, one day, two days. One key, two keys. One boy, two boys. One guy, two guys. One donkey, two donkeys. Agar unli harfimiz, ya'ni y unli harfimiz undosh harfdan keyin qo'yilgan bo'lsa, y ni biz tushirib qoldirib, o'rniga i qo'shamizda, undan keyin es qo'shiladi. Masalan, one city, two cities. One baby, two babies. One story, two stories. One party, two parties. One country, two countries. Gerçi bu yerda y ning o'rniga bitta harf o'rniga uchta harf qo'shgan bo'lsak ham, u bo'g'in shaklining o'zgarishiga ta'sir qila olmaydi. Agar unli harfimiz dan keyin o kelgan bo'lsa, bunga to'ppadan to'g'ri s qo'shamiz. Marhamat, masalan, zoo
zoos, one zoo, two zoos, one radio, two radios, one stereo, two stereos, one video, two videos, one kangaroo, two kangaroos. Agar unli harfimiz bilan tugab oldida o, o'dan oldin esa undosh harf turgan bo'lsa, unda albatta es qo'shilishi kerak bo'ladi. Ya'ni o bilan tugayapti osha otimiz, lekin undan oldin undosh harf bor, unli emas. One hero, two heroes. One echo, two echoes. One tomato, two tomatoes. One potato, two potatoes. Lekin shu holatda ham bizda istisno holatlar bor. Ya'ni piano bunda to'pdan to'g'ri s qo'shiladi. Ili photo, photos. One piano, two pianos. Endi ba'zi bir o'ziga xos xususiyatlarni, jihatlarni ko'rsatadigan ko'plik shakllarimiz ham bor. Agar ba'zi so'zlarimiz, ya'ni bu iskonna neanglisli slova, ya'ni o'zi aslida ingliz tilidan chiqib ketgan so'zlar emas, boshqa tildan kirib kelgan so'zlar. Shuning uchun ham f bilan tugagan bo'lsa yoki f e bilan tugagan so'zlarimiz bo'lsa, f yoki f e harflar birikmasi tushib qoladi-da, o'rniga v paydo bo'ladi. Va undan keyin es qo'shimchasi qo'shiladi. One leaf, two leaves. One wolf, two wolves. One life, two lives. One knife, two knives. Bu yerda ham istisno holat bor. Roof, cliff. Bu yerda oxiri f bilan tugagan bo'lsa ham baribir, lekin bularga hech qachon o'zgarish bo'lmaydi-da, s shundaqasi qo'shiladi. Roof, roofs, cliff, cliffs. Ingliz tilida o'ziga xos xislatlardan yana bittasi bu noto'g'ri otlar, ya'ni ularning ko'plik shakli s qo'shimchasini qo'shish orqali yasalmaydi. Bunday holatlarda biz man, one man, two men, one child, two children, one foot, two feet, one tooth, two teeth, one mouse, two mice, one person, two people. Ushbu holatlarni, endi noto'g'ri otlar va yana o'zgarish bo'lmaydigan otlarimiz bor, ular ko'p emas, bularni biz yoddan bilishimiz kerak bo'ladi. Chunki buni tushuntirib bo'lmaydi. Biz aytsak, o'zagida harf o'zgaradi bularda desek, ikkinchi qoidaga bu amal qilinmayapti. Childda mana o'zi ma'lum bir qo'shimcha qo'shilib ketyapti. Yoki ikkita o iga aylanadi desek, hamma paytda shunday bo'lmasligi mumkin. Masalan, roof ikkita o bilan bo'lyapti. Buni ham noto'g'ri otlar safiga qo'sha olmaymiz, lekin. Endi o'zgarish hech qanday bo'lmaydigan holatlar, bu birligi ham shunday qolaveradi. One sheep ko'pligi ham shunday o'zgarishsiz qoladi. Two sheep. One deer, two deer. One fish, two fish. A series, series. Species, species. Shunday holatga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Endi shu bilan birgalikda yana biz types of nouns, otlarning turlari haqida ham gaplashamiz. Ingliz tilida otlar umumiy bo'lishi mumkin yoki atoqlar. Sanaladigan yoki sanalmaydigan. Aniq yoki mafhum. Qo'shma yoki jam otlar bo'lishi mumkin. Umumiy otlarimiz bu kishilarning ismi, joylarning yoki narsalarning ismi bo'lishi mumkin umumiylik holatida. U biron bir sinfga oid bo'lgan shaxs yoki narsani ifoda etib berishi mumkin. Masalan, a girl, a city, animal, house, food. Atoqli otlarimiz esa bunaqa so'lariga bo'lsak, biror joy, aniq bir biron joyni yoki bo'lmasa aniq bir biron bir shaxsning yoki narsaning yoki joyning nomi bo'lishi mumkin. Ular albatta bosh harf bilan yoziladi. Ya'ni John, London, Pluto, France, Tashkent, Uzbekistan.
Sanaladigan otlarimiz birlik va ko'plik shakllariga ega bo'ladi va ularda birligida e yoki n artikli bilan ishlata olamiz. Ba'zan ular count nouns deb atalishi mumkin. Masalan, car a car, desk a desk, cup a cup, house a house, bike a bike. E artikli bilan ifoda etishimiz mumkin, ko'pligida esa s qo'shimchasini oladi bular. Sanalmaydigan otlarimizni biz sanay olmaymiz. Ular doimo miqdorni ifoda etadi. Ular suyuqlik bo'lishi mumkin. Yoki mavhum g'oyalar bo'lishi mumkin. Ular mass nouns, ya'ni massaviy ifoda etadi. Massalikni, ya'ni ko'plikni, mavhumlikni ifoda etadigan otlar deb olinadi. Wood, milk, air, happiness. Happiness baxt biz tasavvur qila olmaymiz. Faqat odamning holatini ifoda etamiz. Air havo. Ko'zimiz bilan ko'rmaymiz. Milk sut. Uni faqat chashkaga solib yoki litrlab hisoblashimiz mumkin. Wood yog'och material sifatida yoki o'rmon bo'lishi mumkin. O'rmon sifatida lekin sanaladi u. Aniq otlarimiz bu bunaqasi oladigan bo'lsak, odam yoki narsalarga tegishli. Jismoniy jihatidan mavzum bo'lib aniqlash mumkin bo'lgan holatlarga narsalarga nisbatan ishlatishimiz mumkin. Bular masalan dog, tree, apple, moon, sock. Shunga o'xshagan narsalar. Ya'ni it, daraxt, olma, oy, naski. Mavhum otlar esa ularni biz jismonan mavjud emas. Ular faqat g'oya, his tuyg'u va konsepsiya sifatida tasavvur qilish mumkin. Biz chunki ularni ko'ra olmaymiz. Ushlay ham olmaymiz, hidlab ko'rib yoki mazasini tatib ko'ra olmaymiz. Ular faqat bizning xayolimizda bo'lishi mumkin. Love, time, fear, freedom. Sevgi, vaqt, qo'rquv, ozodlik. Qo'shma otlarimiz bir necha otdan iborat bo'ladi. Ya'ni bu ikkita yoki undan ortiq so'zlar otni hosil qiladi. Ular bitta qo'shma sifatida yozilishi mumkin. Yoki bo'lmasa orasida hyphen, ya'ni chiziqcha bilan yozilishi mumkin, defis bilan. Masalan, rainfall, rain yomg'ir, fall yog'ishi, tushishi. Son-in-law, ya'ni bu qaynog'a. Credit card, kredit kartasi. Bu mana shu holatda. Collective bu jam bo'lgan kishilar, hayvonlar yoki narsalarga nisbatan ishlatiladi. Ko'pinchalik bular of bilan kelishi mumkin va ofdan keyin obязательно albatta biz otni ko'plik shaklida ishlatishimiz kerak. A bunch of flowers. Gul dastasi, masalan deydi. Team, komanda, pile, stack, flock, bunch. Bu qushlar uyuri deymiz, galasi deymiz, yoki bo'lmasa pack of wolf, bo'rilar to'dasi deymiz. Shunga o'xshagan holatlar bilan ishlatilishi mumkin. Bular ot haqidagi ma'lumot edi. Yaxshi o'zlashtirdingiz deb o'ylayman va mustahkamlashingiz uchun ko'proq mashqlarni bajarishni tavsiya etaman. Vaqt ajratib ko'rganingiz, tushunishga harakat qilganingiz uchun katta rahmat.